Qanday vosita butun organizmning yaxshi faoliyat yuritishiga yordam beradi? Siz qanday mahsulotlarni aralashtirish, nafaqat tozalanish, balki parazitlardan ham qutulishga yordam berishini bilasizmi? Videoni oxirgacha tomosha qiling va qanday mahsulotlardan organizmga kuch-quvvat beruvchi ichimlik tayyorlash mumkinligi haqida bilib oling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Butun organizmning holatini yaxshilash maqsadida turli choy, damlama, qaynatma, dorivor giyohlar to'plami yoki alohida bir dorivor giyoh, nastoykalar, yog'lar, o'simliklarning butun bargi yoki maydalangan ko'rinishdagi o'simliklar keng qo'llaniladi. Kashnich urug'i haqida nimalarni bilasiz? Kashnich o'simligi yoki Xitoy petrushkasi urug'i faqatgina quritilgan holda qo'llaniladi. Kashnich urug'i organizmni tozalashga yordam beradi. Safro ajralishi va chiqarib yuborilishini yaxshilaydi. Balg'am ko'chishini yengillashtiradi. O'simtalarning rivojlanib ko'payishiga to'sqinlik qiladi. Shuningdek, kashnich urug'i metabolizmning faolligini oshiradi. Bu xususiyati bilan esa ozishga yordam beradi. Kashnich urug'i damlamasi ovqat hazm qilishga yordam beradi. Safro haydovchi vosita sifatida qo'llaniladi. Shamollashni davolashni yengillashtiradi. Bunday xususiyatlari tufayli kashnich urug'i organizmning tozalanishiga, toksinlarning chiqarilib yuborishiga yordam beradi. Imbir, zanjabilning foydali xususiyatlari haqida ham gapirib beraylikmi? O'ylashimizcha, zanjabil ildizining foydali xususiyatlari haqida hammaga ma'lum. Shunday bo'lsa-da, keling, uning organizmga foydali bo'lgan xususiyatlarini eslatib o'tamiz. Moddalar almashinuvining intensivligini oshiradi. Xolesterinning chiqarib yuborilishini ta'minlaydi. Qat miqdorini me'yorga soladi. Immunitetga organizmni yot oqsillar, bakteriya, virus, zamburug' yoki toksin kabilardan himoya qilishga yordam beradi. Yurak, qon tomir va nerv tizimlariga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Ovqat hazm qilishni va peshob ajralishini yaxshilaydi. Surunkali yallig'lanish belgilarini kamaytiradi. Asal nimalarga qodir? Asal umuman olganda tabiatning bebaho ne'mati bo'lib, uni mehnatkash asal arilar, gul nektari va o'simliklar suvidan tayyorlaydi. Asalning tarkibida inson organizm uchun muhim hisoblangan barcha aminokislotalar va ichaklarda yaxshi so'riladigan glyukoza mavjud. Asal quyidagi xususiyatlarga ega: hujayralarning energiya salohiyatini oshiradi, barcha organ va tizimlarning faoliyatini yaxshilaydi, immunitetni oshiradi, tana haroratini tushirish xususiyati va yallig'lanishlarga qarshi kurashish xususiyatiga ega. Olma sirkasining roli qanday? Bu mahsulot uy sharoitida o'z bog'imizda pishib yetilgan olmalardan tayyorlangan taqdirdagina foydali hisoblanadi. Shunda u quyidagi xususiyatlarga ega bo'ladi: organizmni tozalaydi va vitaminlarga boyitadi, qonni kerakli minerallar va antioksidantlar bilan boyitadi, ichaklar faoliyatini yaxshilaydi, yurak mushagi va qon tomir devorlarini mustahkamlaydi, xolesterin miqdorini kamaytiradi, antiseptik ta'sir kuchiga ega. Yuqoridagi mahsulotlarni aralashtirgan holda salomatlik kokteylini tayyorlash mumkin. Bir kunda bir stakan kokteylni iste'mol qilgan holda butun organizm organlari va tizimlari faoliyatiga yordam berish, ish qobiliyatini oshirish, aqliy faollikni oshirish, skleroz va yosh o'tishi bilan bog'liq o'zgarishlarning oldini olish mumkin. Bu ichimlik metabolizmni yo'lga qo'yuvchi va yoshartiruvchi ichimlik hisoblanadi. Ichimlikni qanday tayyorlash mumkin? Bir idishga yarim choy qoshiq kashnich urug'i va qoshiq uchida oz miqdorda maydalangan zanjabil solinadi. Ustidan 200 ml qaynoq suv quyib, usti yopilgan holatda 15 daqiqa damlanadi. Boshqa bir idishga yangi yig'ib olingan tabiiy, eng yaxshisi suyuqroq gul asalidan 3 choy qoshiq solinadi. Unga 1 choy qoshiqdan aynan uy sharoitida tayyorlangan olma sirkasi qo'shiladi. So'ng kashnich urug'i va zanjabil qo'shib damlangan choyni asal va olma sirkasi aralashmasi bilan aralashtiriladi. Bo'ldi, ajoyib bo'lgan va juda ham foydali hisoblangan ichimlik tayyor. Bu ichimlikni ovqatlanish vaqti oralig'ida kuniga bir marta ichish tavsiya etiladi. Chunki shu tarzda foydali moddalar yaxshiroq organizmga singadi. Siz ham bu ichimlikni tayyorlab ichib ko'ring. Faqatgina kuniga bir stakan ichilgan bu ichimlik sizga faol hayot tarzi, sog'lom organizm va muammolarsiz uzoq umr ko'rishni ta'minlaydi. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi
boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.